Mamlakatimizda qisqa muddat ichida xalq manfaatiga xizmat qiladigan ulkan bunyodkorlik islohotlari amalga oshirildi. Ular zamirida insonlarning dunyoqarashi, turmush tarzi o'zgara boshladi. Sayyor va ommaviy qabullar orqali barcha turdagi rahbarlar xalq bilan yanada yaqinlashib, mavjud muammolarning aniq tahlili vujudga keldi. Ana shunday aholi bilan ochiq muloqot shaklidagi uchrashuvlardan biri Olmaliq shahar Saxovat mahalla fuqarolar yig'ini binosida bo'lib o'tdi. Toshkent viloyat sudi va ma'muriy sudlari raislari hamda shahar xalq qabulxonasi bilan ham hamkorlikda tashkil etilgan sayyor qabulda 30dan ortiq fuqarolarning murojaatlari tinglandi. İşləsəyə bir işlərdi, işlər yürürdü, lakin məsələ çıxdı. Mənə plastik özüdür, qızım şüçə edəmir. Uchrashuvda fuqarolik va iqtisodiy ishlar bo'yicha Ohangaron tumanlararo sudlari raislari hamda jinoyat ishlari bo'yicha Olmaliq shahar sudi mas'ullari ham ishtirok etishib, ular tomonidan yuridik va jismoniy shaxslarni qiynayotgan muammolarga to'g'ri yo'nalishlar ko'rsatildi. Faqat uni xatti-harakatga nisbatan ta'kidlab Sayyor qabul jarayonlarida fuqarolardan asosan uy joyga egalik qilish huquqini belgilash, aliment undirish, mansabdor shaxslarning harakati yoki harakatsizligidan norozilik, jinoyat sodir etganlarga nisbatan tayinlangan jazoni yengilroq bilan almashtirish kabi mazmundagi savollar kelib tushdi. Toshkent viloyat sudi hamda Toshkent viloyat ma'muriy sudi raislari tomonidan 6 may 2024 yilda tasdiqlangan sud huquq masalalari bo'yicha joylarda sayyor qabullar rejasi jadvaliga asosan bugungi kunda mana Olmaliq shahar hamda Piskent tumanlar kesimida sudda ko'rilayotgan ishlar, shuningdek sud masalalarida bo'layotgan muammolarni u joyda hal qilish masalalari bo'yicha bugun sayyor qabul o'tkazilyapti. Mana shu sayyor qabullarning asosiy maqsadi joylarda mana shu fuqarolarning sarson sargardonchiligini olish maqsadida to'g'ridan-to'g'ri tasdiqlangan jadval asosida sayyor qabullarni o'tkazilmoqda. Shuningdek mana shu sayyor qabullarda to'g'ridan-to'g'ri sud huquq masalalaridan tashqari boshqa bir masalalar holati bo'yicha ham qilingan murojaatlar yuzasidan tegishli mutasaddi tashkilotlarga ko'rsatmalar berilib, murojaatlarning ijrosini ta'minlash yo'nalishi bo'yicha reja jadvallar ishlab chiqildi. Samimiy va ochiq muloqot ko'rinishida kechgan qabul davomida 19 ta murojaat ijobiy yechimini topgan bo'lsa, 16 nafar fuqaroga savollarning ma'no mazmunidan kelib chiqib, sudning har bir yo'nalishi bo'yicha tegishli huquqiy tushuntirishlar berildi. Mahallalar ko'lamida tashkil etilayotgan ana shunday tashabbuslar nafaqat muammolarning tez va oson yechimi sanaladi, balki aholining huquqiy savodxonligini mustahkamlaydi. Bu kabi sayyor qabullar esa Toshkent viloyati bo'ylab davom etadi.